Assalomu alaykum. Biz bugun Namangan viloyatining Chortoq tumaniga keldik. Bejizga emas, chunki yaqinda ushbu tumanning Qoraboq qishlog'idan qadimiy xumlar topilgan. Bu xumlar qaysi davrga tegishli? Umuman, mazkur ko'hna manzilning tarixi qanday? Ana shu jihatlarni birgalikda o'rganamiz. Kuzatib boring. Mana biz qadimiy xumlar topilgan hovliga, xonadonga keldik. Bu yerda hozir chamalab sanab chiqdim, 20 ga yaqin xumlar turibdi va ancha chuqurlikda. Mana shu chuqurlikning o'zi davriy jihatdan ancha uzoq davrni o'z ichiga olishini bildirib turibdi. Buni yana ham mutaxassislar bilan birga aniqlik kiritamiz. Shunday ekan, bizni kuzatishda davom eting. Biz mana hozir Chortoq tumanining Qoraboq qishlog'i xonadonlardan birida turibmiz. Mana shu xonadon egalarining bergan xabariga ko'ra, bu yerda izlanishlar olib bordik. Namangan davlat universiteti tarix kafedrasi professor o'qituvchilari va talabalarimizni amaliyotini shu yerda o'tkazib bevosita. Mana shu olib borilgan amaliyot natijasida ko'rib turganimizdek, shu kichkinagina ozgina hududdan shu 20 dan ortiq xumlar topildi. Bunaqangi xumlarni o'rganib chiqish natijasida buni qadimiyligi aniqlandi, ya'ni antik davrlarga tegishlisi ham bor yoki ilk o'rta asr tegishliklari ham bor. Va aynan mana shunaqangi xumlar faqat bu yerda emas, biz amaliyotimiz jarayonida mana To'raqo'rg'on tumanining yangi asidi olgan hududidan yoki Pop tumanidagi dala hududlardan ham xuddi mana shunday xumlar topildi. Bularni biz ko'rib o'rganishimiz natijasi shuni aniqlandiki, Farg'ona vodiysi qadimda antik davrda Davan degan davlat bo'lganda, aynan mana shu davlatga Xitoy sayyohlar juda ham ko'p kelgan, bularning esdaliklari yozilgan. Mana shu yozma ma'lumotlarga ko'ra, Farg'ona vodiysidagi aholining o'ziga to'q xonadonlarida shu 20-30 dan ortiq xumlarda, yirik xumlarda, mana shu biz ko'rib turgan o'sha xumlarda dondun va uzum meva sharbati saqlanganligi to'g'risida ma'lumotlar qayd etilgan. Va aynan biz tadqiqotlarimiz mana shu yozmalardagi ma'lumotlarni isbotlayapti hozir. Endi bularni yana o'rganadigan bo'lsak, bundan juda ham ko'p. Endi ozgina qismini o'rgandik xolos. Bu Chortoq tumanining hududi ham, geografik jihatdan joylashishi ham shuyaga bu yerda o'sha bog'dorchilikka, adir dehqonchiligiga ixtisoslashganligidan dalolat beradi yoki aholisi qishloq xo'jaligi bilan chorvachilik shug'ullanganligini bilamiz. Aynan mana shu kunlarda yana qayerlarda mana shu viloyatning qaysi hududlarida mana shunday izlanishlar davom etyapti? Ayni vaqtda hozir shu Norin tumanining Uchtepa qishlog'ida Uchtepa buloqmozor degan ziyoratgoh bor. Bu ham o'sha antik davrga tegishli Zardo'shili ibodatxonasi qoldiqlari topib o'rganilgan. Bu yerda restavratsiya ishlari ketyapti, ustini yopganmiz. Juda jadal ishlar bo'lyapti shu yerda hozir. Ehtimol bor ko'rishimiz mumkin. Bu Zardo'shilik davriga o'tib bo'lgan ibodatxona o'zi aslida kamyobroq, mana arxeologik nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak, kamyobroq topiladigan yodgorlardan biri hisoblanadi. Va bunga jamoatchilikning fikri ham o'zgarib boryapti. Qiziqish ortayapti odamlarni o'rtasida ham. Va endi hamma o'zining xonadonida hech kim bilmaydi-ku. Shu oddiy nimadir ishlar jarayonida sopol idishlar topilib qolsa, mana shunga o'xshagan xumlar topilib qolsa, bizga darrovda murojaat qilishyapti va ular ro'yxat tuzib, shu reja bilan hammasini o'rganib, tizimli ravishda bir-biriga bog'lab, bir-biriga qanday bog'liq joyi bormi, shularni batafsil bir o'rganish rejamiz bor hammasini. Xumlar topilgan yerda turibmiz. Hoz kelgan zahoti zo'r qiziqish bilan chamalab sanab chiqdim. 20 ta xum sanadim yoki undan ko'pmi? To'g'ri, bu yerda biz olib borgan tadqiqotlar natijasi rosa 20 dona xum va uni o'rinlarini topdik. Bu xumlarda o'ziga xos vazifalarini o'tagan, ba'zida suyuqlik, ba'zida dondunlar saqlangan ombor bo'lgan. Ko'pchilik hozir bu yerdagi kadrlarni ko'rib qaysidir bir katta yodgorlik deb o'ylashi mumkin. Bu yodgorlik emas, Qoraboqdagi bir xonadonda turibmiz. Hozirgi kunda mana tarixga bo'lgan qiziqish o'rganish, mana bu olib borilayotgan arxeologiya sohasiga islohotlar shundan dalolat beryaptiki, mana shu xonadonning egasi o'zi boshlang'ich yer qazuv ishlari natijasida 2 dona xum topgan. Topganda keyin xabar bergan. Mana shunda katta xumlar topildi. Nima qilsak bo'ladi? Ko'p kamdan kam odamlar bunaqa xabar berishadi, lekin bu yerga qiziqish bilan kelganimizda shu madaniy meros departamentining xodimlari bilan keldik. Qazuvda shunday endi qonun qoida bor, xo'jalikka o'zidan kirib bo'lmaydi. Lekin bularga rahmat, shuncha sharoit yaratib berishdi va
yoshlar talabalarimiz bilan birga juda katta ishtiyoq bilan 2 hafta amaliyot o'tadik. Bevosita ishtirok etdingiz? Yetdim. O'zim va kafedra mudir rahbarligida 12 ta talaba ishtirok etdik. Qarang, mana bu joylarda ham xumlar bo'lganmi yoki shunchaki kovlangan? Hozir mana shu 20 tani 17 tasida xumlarni devori oz bo'lsa ham saqlangan. Ba'zilari deyarli butun. Ko'rishimiz mumkin. Lekin mana bu 3 tasida xumni o'rni bor. İlgili kigingi davrda bir yerde musur taşışken, başka taşış için ha, çukur kazışken de şu lahumlarını sınırın op taşışken. Düşünüşmegen, bilişmegen. Şuna nereye git omanda, özü her şey maşına çukurlardan yana birini kazışken de bir yerde iki takumunu op taşışken. Divarlarını op taşışken de. Şimdi, lakin bunların uğrunu turuptu. Bu düşündü. Bıra bir tasla cüdeyen çukur. Hı hı. Bazılar küçük rak. Küçük rak, ha. Yani de humlarını atraflı çukur gendik. Atrafı çürgenip, kiyingi bana topilgan xumlar, bana bitta, ikkita, üçta, to'rtta, beshta, oltita, yettita xum, devor yupqa, nozik ishlangan, ip pishirilishi ham, loyini qorishmasi ham yuqori darajada. Demak, bunda suyuqlik saqlangan. Bu tomondagi qolgan xumlarda, 13 ta xumda devorlari qalin, juda ham katta hajmi, 300 kilo, 400 kilo sig'ishi mumkin don, chunki 1,5 metr balandlikda 85 metr diametrda masalan men odam tushadigan bo'lsa yelka bo'yi nima qadar bemalol ko'madi ko'madi endi bu qoplab o'zimizcha bu yerda biz hisob kitob qildikda mana shu topilgan joyi o'zida hozircha masalan suyuqligida ham dondunda ham xomak hisobini qildikda 6 tonnacha zaxira mahsulot saqlangan bu yerda endi yana biz 5-8 metr yo'qqa kengaytirmoqchimiz hali yana bor Hozir mana O'zbekistonda yaqinda xabarlaring bo'ldi internet tarmoqlarida Surxondaryoda fermer xo'jaligida 10 metrga 10 metr joydan 26 ta xum topdi. O'sha yerdagi tadqiqotchilar, olimlar endi fermer xo'jaligi rahbari xabar bergan. Bu ham rekord. Endi qandaydir biz ham o'ylab yurardik. Aynan Farg'ona vodiysidagi Davan davlat hududidagi katta-katta zaxira omborlari, vinolar ishlab chiqarish, ularni saqlash Xitoy esdaliklarida Bir necha marta takrorlangan. Endi mana bu hududlar aynan adirlik soylar oqib tushadigan hududlar. Dastlabki dehqonchiliklar ham soylar bo'yida sekin-asta shakllangan. Dastlab leman, ya'ni ko'llama uslubida hech qanday sug'orma dehqonchiligi ariq qazmasdan shunday suv chiqadigan yergacha dehqonchilik qilishgan. Keyinchalik sun'iy sug'orma inshootlari qilib qilishganda shunaqa hududlarda endi bu yerlarda dondun, uzumlar yetishtirishgan. Uzumlarni vinosini haqiqatan ham juda ko'p hajmda, sharbat sharbati deyiladi shuni juda katta miqdorda saqlashganligini ular manbalarda aytib ketibdi. Ularni ko'plab sayyohlari, ko'plab nimalari bu yoqqa kelgan savdogarlari shu esdaliklarni mana hozir xitoyshunos olimlar juda ham zo'r tarjimalarini qilib manbalarni berishyapti. Endi bunday olib qaraganda shu yozma manbani asosini. Chunki uzumchilik, yilqichilik alohida o'rin tutgan bu yerda. Yilqichilik endi chorva bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, uzumchilik bu dehqonchilik bo'yicha bo'ladi-da. Shuning uchun bu yerlardagi bitta boy xonadonda yoki boy urug' qishloq aholisi yashagan joyda katta-katta xumlarda mana shunday narsalarni saqlashganki, bu savdoda juda ham foyda keltirgan. Qarang, bunday o'lchab qaraganda ancha chuqurlikda. Ancha chuqurlikda. Bu ham davrni ancha uzoqligini sifatida baribir bilasiz, qancha davrni o'lchaydi. Biror joyga borib tadqiqot boshlaganingizda albatta atrofni o'rganasiz, tapa nimikasini, relyefini o'rganasiz, bu yerda geografik joylashuvini o'rganasiz. Shunda bu joy adirlik zona bo'lgan. Juda ko'p yerlar yaqinda surib, bu yoqqa bu yoqqa tekislanib, hozir aholi yashaydigan mana shu holatga keltirilgan. Suv omborlari qurilishi natijasi bu yoqlarda endi suv masalalarini hal qilgandan keyin aholi kelib o'zlashtirib. Hozir mana bu joy ularni o'zlashtirgan holatidagi. Asli bu adirlik bo'lib, mana devor bo'yidan ham baland bo'lgan demak, yana ham baland bo'lgan. Endi bular olib kelishgan. Endi mana bu biz saqlayotgan joyni hozir mana uzunligi mana o'rgangan joyni 18 metr mana balandligi 1 metr 120 120 dan keyin pastdan ko'ryapmiz 1,5 metr chuqurlikda yana xumlar chiqishdi mana shu tekislikda hayot bo'lgan ha shu tekislikda endi bu yerdi tagida bo'lgan nimaga unday deyapsiz agarda biror yerto'la bo'lgan ha yerto'la lekin hech qanday qurilish nimasini topmadik buni alohida bir uslub bilan mana xumlarni o'rashganda qarang mana bu xum qo'yilgan mana ichimlik uchun maxsus lekin mana bu atrofidagi mustahkamlangan devoriga e'tibor beradigan bo'lsak nihoyatda puxta ushlab turuvchi mana shu xumni qorishma bu ikkita vazifani bajargan bo'lishi mumkin birinchidan buni mustahkam bu yoqqa ketmay atrofidagi nimalarni yoriq boshqalarni oldini olish bo'lsa ikkinchidan aynimaslik
qandaydir sovutgich vazifasini bajargan bo'lishi mumkin-da bu. Shuning uchun yertagan. Sovuq o'tkazmagan, bir xil haroratda. A shunday, bir xil haroratda. Mana bizda 50-yillarda ham biz endi katta-kattalarimiz aytishadi, go'shtlarni, shunaqa narsalarni kichkina-kichkina sopol nimalarda yerlarga qo'yib-qo'yib qilishgan. Endi bularda katta-katta hajmdagi nimalar. Ana shuni ko'ryapman-da, bu yerda men tushsam. Ha, ko'madi, mana ko'ryapsiz. Bu xumlar keyin tashqariga qo'yilish uchun emas, mana ayniqsa don saqlaydiganlar. Faqat ko'mish uchun ishlab chiqarilgan. Olgan, olib kelib shuni ko'mgan, atrofini qalin devor bilan trambovka qilgan, hech qayerdan ortiqcha havo kirmagan, masalan suv u sizadigan bo'lsa ham unga kirmagan, mana bu qorishma hech narsani mana o'tkazmaydi, qotib qoladi, sement kabi. Biz birinchi ko'rganimizda nam asosan namlikka qarshi dedik, buni o'yladik, chunki bu unday nimalar nam ko'p bo'ladigan, masalan bir ikkita yerlarda biz o'rta asrlar hammomlarini topganmiz. Hammomlarning devorlarini mana shunda kir rastori, kir qorishma deyiladi. Kul, ohak, keyin ma'lum qismda qum, keyin tufog'ini aralashtirgan bular. Keyin sement kabi qotgan. Demak, bu yerda ohak qotiruvchi vazifasini o'tagan bo'lishi kerak. Endi mana shunday holat bo'lganki, shu hammomlarning devorlarini nam o'tkazmaslik uchun kir rastori bilan suvashgan. Xuddi shu rastorga o'xshaydi mana. Lekin mana bu xumlarni e'tibor berib qaragadigan bo'lsak, mana ta'mirlanganligini ham ko'rishimiz mumkin. Ko'ryapsizmi mana? Ha, yoriqlari mana ta'mirlangan. Demak, o'z vaqtida ichimlik saqlangan, bu yorilgan, dars ketgan, keyin mana bunday qorishmalar bilan oxatga o'xshagan. Toshlarni maydalab turib qilishgan. Keyin yamashganda keyin don saqlashavergan, oz bo'lsa ham. Bo'lmasam olib tashlab boshqa xum qo'yishgan. Yoriqli nimada ko'zalarda bu xumlarda menimcha faqat dondum bo'ladi. Dondum bo'ladi. Ha. Suyuqlik bo'lmaydi. O'shaning uchun yamab ikkinchi marta ishlatganda biz o'yladik, bu suyuq hisob bo'lmaydi. Albatta kichkina bo'lsa ham, vaqtincha bo'lsa ham, mana shunda keyin don saqlashgan bo'lishi mumkin. Bu birinchi yasalib, keyin chuqurlik qanday keyin qo'yilgan. Ha. Birinchi mana xum yasalgan. Joyida qilish mumkin yo'q. Yo'q, joyida qilish uchun buni pishirilishini ko'rdik. Biz ham shu fikrni o'yladik. Chunki buncha katta yo'q. Joyida qilinganligini biz ko'p xulosa qilmadik, sababi narigi tomondagi xumlarni bunday devorlarini qarasak, ikki marta ikkilamchi ishlanganligini ko'rdik-da, bir marta xumni devorlari o'ta yomon holatga kelganda, ikkinchi marta ustidan xumni yana kirgizib qo'yishgan. Ha, demak, olmasdan eskini ustiga kirgizishgan kerak bo'lsa, ha. O'sha yerda o'sha devordan ko'rinib turibdi-da o'rnilari. Orasidagi g'ovakni xuddi mana shu rastorimdan to'ldirib chiqishgan. Shuning uchun u yerda bunday siloylarni qarasangiz, qatlamlarni orada bitta sopol qo'yilgan o'rni bilinib turibdi. O'sha erib ketgan o'rni bo'lib ketgan, ustidan yana yangi tashlashyapti. Bu asosan donga ixtisoslashgan mana bu xumlarda kuzatiladi. Mana yuqorida aytib o'tdim, ikkinchi marta xumni eski xumni ichiga soptirib ishlatilgan degan aytdim. Ikki marta xum joylangan. Ha, mana birinchi sloy mana. O'sha ko'ryapsizmi mana qizarib, ha, eskisi, ha. Mana shuni shunda xum bo'lgan birinchi. Ana undan keyin bu o'zining faoliyatini, funksiyasini tugatgandan keyin, yorilgandan keyin ikkinchi marta uni hajmi kichikroq. E'tibor bersak, buni hajmi boshqalardan kichikroqda. Uni ustiga qo'yib tashlab, ikkala xum orasini mana uni endi pastlarida devorlari juda ham yomon shikastlangan, mana ba'zilar ko'rinib turibdi, mana ko'ryapsiz. Shuning uchun buni tashlab, orasini yana shunday rastvor bilan mustahkamlashganki, oziq ovqat saqlashning o'ziga xos usulibi. Endi qarang, bu joy shundan dalolat beryaptiki, uzoq yillar davomida uzoq yillar xona va uzoq yillar. Biz aytyapmiz, 200 yil, 300 yil. Ko'ryapsiz. Shun mana sopollarni yasalishi, vaqt o'tib sopollar yasalishida ham, ko'zalarni xumlarni yasalishida ham qandaydir o'zgarish bo'ladi. Shulardan aniqlash mumkin. Ichidagi topilmalar bor, ulardan aniqlash mumkin. Qatlamlarda bor, ulardan aniqlash mumkin. Shuning uchun bunaqa omborlar noyob va albatta men aytganda saqlab qolishga harakat qilish kerak. Har bir qatlam bir uzoq tarix so'zlaydi. So'zlaydi. Mana biz endi buni olib, masalan, ko'radigan bo'lsak, orasida qandaydir yana bir sopol sinoqlari, bir topilmalar chiqishi mumkin. Undan ham bir narsani olish mumkin, ma'lumotni, ilmiy. Endi davr o'tgan sayin baribir rivojlanib boradi-ku. Rivojlanib boradi. Idishlar, izlarni pishirilishi, ularga bezak berilishi, ularni keyin mana bu saqlashdagi xususiyatlari yoki bo'lmasam boshqa holatlari o'zgarib borgan, rivojlanib, silliqlanib, sifati oshib borgan. Lekin don bilan suyuqlik saqlanadigan xumlarning farqi sifatida yaqqol ko'rinib turadi. Devorni qalinligidan, sifatidan. Agar sifatsiz bo'lganda bu xumlar shu davrgacha yetib kelmasdi. Eng yuqori texnologiya nimalar bilan, ilm bilan qilingan bu kulolchilik mahsulotlari
biz bilamiz, u kulolchilik u qadim-qadimdan mana ortiqcha oziq-ovqat mahsulotlarini paydo bo'lishi bilan inson shunga ehtiyoj seza boshlaganda. Bu mintaqamizda kulolchilik hunarmandlik o'z rivojlanganidan. Mana shu yerda yashaydigan, yashagan ota-bobolarimizning madaniyati, ularni ko'rgan, mana qilgan ishlari, nimalar bilan shug'ullanganligi, hammasini mana shuning orqali sekin-sekin aniqlik kiritish mumkin. Lekin mana bu xumlar endi juda ham davri nuqtai nazardan keladigan bo'lsak, buni devori uncha qalin emas. Mana ularga qaraganda yo'qqa, chunki bularda suyuqlik saqlangan, chiroyli pishirilgan. Davriga keladigan bo'lsak, mana mutaxassislar ham kelishdi. Said Mo'minxonlar kelib endi bu yerda ko'rdi. Davrlashtirish 1-2 asrdan boshlanadi. To ilk o'rta asrlargacha. Ancha yillar faoliyat yuritgan katta ombor bo'lgan. Bu yerda ish tugamaganligini hisobga oladigan bo'lsak 18 metr. Bilmayman, yana bir 18 ga 18 hajmda mana ko'cha tomonga chiqib ketishi mumkin. Eramizning 1-2 asrdan boshlab shunday ham 2000 yil bo'lyapti-da. 2000 yil bo'ladi. Kecha mana biz eski Axsiga borib turib, suvlmalarini ko'rdik, boshqa qildik. Ular 9-12 asr eramizning. Undan ham oldingi davrdagi mana bu xumlarga to'g'ri mana antichni, ya'ni o'sha antik davr angopli xumlar deymiz. Buni ichidan topilgan topilmalar ajoyib-da. Uni men hozir olib kelmabiz ko'rsatgani, o'sha xumlar mana shu xumni ichidan topdik, mashina ichida. Alohida shishaga o'xshagan yarim litrli hajmga ega, lekin sopol. Va qadoq sinib ketgan. Endi ko'ryapsizmi? Endi ichimlikda omborxonada endi shunaqa nimalarga quyib odamlarga bergan bo'lishi mumkin yoki qayerdadir bir odamlar ichib naqlaradigan yerlardan tushib qolgan bo'lishi mumkin. Xumni tagida turibdi shu. Olib shuni hamohangda shu narsalarga biz 100% ga amin bo'lik, haqiqatan suyuqlik saqlagan ekan. Bular hammasi bitta davrga tegishlimi? Yo'q. Yo'q. Bularni davri har xil ekan. Umumiy faoliyat boshlangan davri bir davrda bo'lishi mumkin, lekin mana bu xumlarni yasalib qo'yilgan davrda farq bor. Tushunyapsizmi? Masalan, bu 2-chi asrdan bu yer faoliyatni boshlagan bo'lsa, o'sha paytda qo'yilgan xumlarni ko'p faoliyatni olib borib davom ettirgan, mana bu tomonlarda undan keyingi davrlarga oid, masalan, 4-chi 200 yil, 300 yil faoliyat ko'rsatgan omborni qoldig'i bu. Demak, omborxona bo'lgan. Omborxona. Oziq-ovqat ombori. Lekin ustini qanday bekitishgan? Yerni tagi birorta inshoot orqali kirishganmi? Buni biz aniqlay olmadik. Hech qanday qurilish. To'g'ri ekan. Demak, omborxona bo'ladigan bo'lsa, bu yerda nafaqat 20 ta, balki yana ko'proq bo'lishi mumkin. Ko'proq bo'lishi mumkin. Bu butun O'zbekistonga, nafaqat O'zbekiston, qo'shni mamlakatlarga qiziqish uyg'otyapti. Buni topilganligi internetda o'zi tarmoqlarda chiqib ketdi, shov-shuv bo'lib ketdi. Demakki, bu yerdagi hududda yashovchilarda, xonadonlarda mana shunga o'xshagan narsalar chiqishi mumkin. Endi bu xon, bu yer ancha qadimgi joy hisoblanadi. Bu endi bir kishinikimi yoki bir qishloq oqsoqol nazoratidagi ombormi, bu bizga qorong'u. Bu nihoyatda qimmatli topilma va mana shunaqa joylarni biz ochiq osmon ostidagi muzey qilishimiz kerak. To'g'risini aytganda, masalan, hozir aytilyaptiki, ilgarigi ziyoratgohlar ta'mirlanib, boshqa qilib, yangi nimalar bilan qurilyapti-da, odamlar jalb qilinyapti. Menimcha, hozir bu hozir mana sayyohlarning qiziqishini orttirgan bo'lsa kerak. Agar shunday sharoit qilib qo'yilsa, chet elliklar aynan shuning uchun keladiganlar bor. Masalan, shunaqa sayyohlar kelsa, mana yerdagi chiroyli sharoitlarni qilinsa, bu xonadonning egasi ham masalan ish bilan ta'minlanadi. Bu yerga keladigan odamlar mana Sulton va Qoron ziyoratgohini yo'lida hech qanday buni haligi ikki yerda ko'rib ketadi birdaniga va buni mana shunday qo'yilmaydi, buni restavratsiya qilib bo'yitiladi. Oldiga topilmalarni qo'yib qo'yamiz. Mana bu yerlarga butun nimalarni, ma'lumotlarni yozib qo'yamiz. Bir ko'rganda odam tushunaveradigan qilib qo'yiladi-da. Bu haqiqiy turizm. Keyin qarang, bu xumlarni har bir boshqa davrga tegishli ekanligi ham bir tarixni yaxshiroq o'rganishga yordam beradi. Yordam beradi. Masalan, qaysidir asr, qaysidir davrlikda nima bo'lganidan so'zlaydi-da. So'zlaydi. Ikkita davr bor. Mana buni xummimizga beriladigan antik davr deymiz. Bu ilm tilida bilan aytganda 1-4 asr mana eramizni tomon hisobga olganda, ilk o'rta asrlar bor. 5-7 asr. Mana shu ikki davrni topilmalar topilishi mumkin bu yerda. Topildi hisob. Yana davom etsak yana topiladi. Endi ichida mayda-mayda ko'plab moddiy manbalar topildi. Juda ko'plab. Endi ularni restavratsiyaga oldik. Mana xumlarning og'izlarini tushib ketganlarini olib ketdik. Har biridan tuproqdan biz analizga oldik, tahlilga oldik. Har birining tuprog'idan nima uchun? Uni ichida nima saqlangan? Masalan, don bo'lsa qanaqa don? Uni tuprog'ini yaxshilab yuviladi, ichidan chirindi bo'lib qolgan qoralar chiqadi. Ana shu qoralarni keyin biz
botanika nimasiga bersak, ular tahlil qilib aniqlab beradi. Nima o'simlik? Bug'doymi, arpami, makkami, so'limi? Bu yoqdagi masalan bitta-bitta uzumning urug'lari bo'ladi-da, mana bichimlikda chiqib qolgan bo'ladi boshqa. Bu yerga tindirish uchun ham ba'zan qo'yiladi-da u narsalar. Tayyorlagandan keyin tinib, sifati ham oshadi. Shuning uchun uning ichida urug'lardan uzumdanmi yoki boshqa bir yana o'simlik bo'lganmi o'sha paytda? Bizga qorong'i bo'lgan. Shunaqalarni bilish mumkin bo'ladi. Shunaqa menimcha bu xumlar haqida hozircha aytiladigan, yetkazadigan ma'lumotlarni berdik, hisob to'g'ri. To'g'ri. Sizga minnatdorlik bildirib qolamiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Demak, bu yerda hali ishlar, qazilma ishlari davom etadi. Qadrli teletomoshabinlar, biz ko'rganingizdek, Namangan viloyatining Chortoq tumani Qoraboq qishlog'ida topilgan qadimiy xumlar haqida, ularning davriyligi haqida batafsil ma'lumot berishga harakat qildik. Bizni kuzatishda davom eting. Biz mana shunday ko'hna manzillardagi sirli jihatlar haqida qisqali ma'lumotlar berishda davom etamiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Salomat bo'ling.